Allohdan hamma narsani so'ra. Kuch so'ra, sog'liq so'ra, baxt so'ra, muhabbat so'ra. O'zing uchun so'rashga nimadir topolmasang, boshqalar uchun so'ra. Biroq aslo o'lim so'ray ko'rma. Yashash hamma narsadan qat'iy nazar go'zal bolam. O'lim esa uning taqdiri. Taqdiringga yozilgan vaqt kelganda nima istasang ham ul zotning aytgani bo'ladi. Allohdan hamma narsani so'ra. Kuch so'ra, sog'liq so'ra, baxt so'ra, muhabbat so'ra. O'zing uchun so'rashga nimadir topolmasang, boshqalar uchun so'ra. Biroq aslo o'lim so'ray ko'rma. Yashash hamma narsadan qat'iy nazar go'zal bolam. O'lim esa uning taqdiri. Taqdiringga yozilgan vaqt kelganda nima istasang ham ul zotning aytgani bo'ladi.